Assalomu alaykum. Mening bilimdon, zukko o'quvchilarim. Hozir o'qish darsi. Keling, darsni birgalikda boshlaymiz. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oldingizmi? Unday bo'lsa, darsimizni boshlasak. O'tgan darsda siz ma'naviyatli xalqni yengib bo'lmaydi nomli rivoyat matni bilan tanishdingiz. Rivoyatni o'zingiz mustaqil ravishda o'qib chiqdingizmi? Qanday xulosalar chiqardingiz? Rivoyat nima haqida ekan? Siz savollarga javoblarni o'z yaqinlaringizga aytib turing. Xon nega jang qilishdan voz kechdi? Qanday xalqni yengib bo'lmas ekan? Ha, xulosa, ma'naviyati buyuk xalqni yengib bo'lmas ekan. Shu kabi savollarga to'g'ri javob berganingizga ishonaman. Keling, mustaqil topshiriq. Mana shu rivoyatni mustahkamlashda xossizlar bilan test topshiriqlarini birgalikda bajaramiz. Daftaringizni ochib, bugungi sanani qo'yib, o'tirish va ruchka ushlash qoidalariga rioya qilib, testni birgalikda bajaramiz. Daftarimizga test so'zini yozing va birinchi test savoli bilan tanishing. Birinchi savol. Diqqat qiling. Xon xalqimizni nima qilishga ahd qiladi? Qaytaraman. Xon xalqimizni nima qilishga ahd qiladi? Javoblar: ishlatishga, xizmat qildirishga, bo'ysundirishga, asrashga. To'g'ri javobni topdingizmi? Keling, siz aytgan javob bilan ekrandagi javoblarni solishtiramiz. Keyingi savol. Xon qayerga vazirlarni chaqiradi? Qaytaraman. Xon qayerga vazirlarni chaqiradi? Ziyofatga, o'z huzuriga, dalaga, bog'ga. To'g'ri javob bormi? Keling, unday bo'lsa, bu javobni ham tekshirib ko'ramiz. Navbatdagi savol. Kim o'tovga do'mbira ushlab kirib keldi? Qaytaraman. Kim o'tovga do'mbira ushlab kirib keldi? Xon, chol, 16 yoshlar chamasidagi o'smir, vazir. To'g'ri javobni topdingiz-a, bolajonlar? Ha, to'g'ri javoblar menga eshitilayapti. Demak, javobi 16 yoshlar chamasidagi o'smir. Sizda ham shu javob borligiga ishonaman. Keyingi savol. Kim bolaga yonidan joy berdi? Qaytaraman. Kim bolaga yonidan joy berdi? Hukmdor, vazir, sarkarda, chol. Yodingizga tushdimi? Ha. Qaysi javobni belgiladingiz? Sizda ham hukmdor javobi bormi? Barakalla, mening zukko o'quvchilarim. Eng so'nggi savol. Qanday xalqni yengib bo'lmaydi? Bu savol bevosita rivoyatning sarlavhasi bilan ham bog'liq-a. Ahamiyat berdingizmi? Qanday xalqni yengib bo'lmas ekan? Kuchli, madaniyati yuksak xalqni, boy, mehnatsevar. Javoblar ichida qay birini tanladingiz? Ha, bir ovozdan madaniyati yuksak xalqini deb aytsak xato bo'lmaydi. Keling, natijalarni birgalikda tekshiramiz. Mana bolajonlar, bu qarsaklar sizlar uchun. To'g'ri javoblarni darrov topib belgilaganingiz uchun. Aziz bolajonlar, bugun sizlar bilan biz darsligimizda berilgan bolajon hayajoni Miraziz Azamning shu nomli she'ri bilan tanishamiz. Bolajon hayajoni Miraziz Azam. Nima uchun she'r shunday nomlanibdi? Bolajon kim? Bu bolajon siz va siz kabi tengdoshlaringiz. Nima uchun she'r bolajon hayajoni deb nomlanibdi? Eng avvalo hayajon so'zini ma'nosini tushunib olamiz. Hayajon
Demak, bu xursand bo'lish, hayron bo'lish kabi hissiyotlarni ifodalaydi. She'rni hozir eshitish orqali she'r nima uchun bunday nomlaganini bilib olamiz. Eng avvalo, she'rni yozgan shoirimiz Miraziz Azam hayoti haqida qisqacha ma'lumotni tinglasak. Miraziz Azam 1936-yilning 29-martida Toshkentda Balandko'prik mahallasida ziyoli oilasida tug'ilganlar. Miraziz Azam o'quvchilik yillaridanoq she'rlar mashq qila boshlaganlar. Ular hozir elimiz, xalqimiz ardog'idagi eng sevimli shoirlardan, qarilik gashtini surayotgan e'zozdagi ustoz shoirlardan hisoblanadilar. Ularni juda ham ko'p qalamlariga mansub she'riy to'plamlari, kitoblari hozirda o'z muxlislariga ega. Mana siz ekranda Miraz Azamning eng yorug' yulduzlar, Sabot, Senga nima bo'ldi, Saylanma nomli ayrim kitoblarni ko'rayapsiz. Bu kabi she'riy to'plamlar va asarlar xalqimizning eng sevimli kitoblariga aylangan. Ekranga diqqat qiling. Hozir mana shu she'r matni bilan tanishamiz. Bolajon hayajoni, Miraziz Azam. Qayon borsam yangilik, boshim aylanib ketdi. Shahrimni taniyolmay, yuragim o'ynab ketdi. Shu yaqin oralarda Toshkentni kezmabman-da. Shuncha saroy o'sganini ko'rmabman, sezmabman-da. Bu yangi oq qasrlar qaysi oyda yuksalgan? Mana bu elektrovoz qachon kelgan vokzalga? Navoiy ko'chamizni go'zal qilibmiz buncha. Spark degan mashinalar ko'payibdi ya shuncha. Shu vatan menikidir. Yuksalguvchi samoga tanitgayman men endi yurtim nomin dunyoga. She'r sizlarga yoqdimi? She'r nima haqida ekan? Shoir she'rni kimni tilidan aytibdi? Barakalla, yurtimiz kelajagi, vatanimiz ertasi bo'lgan siz kabi bolajonlar tilidan, ya'ni yurtimizdagi o'zgarishlarni ko'rib, to'lqinlanib, hayajonlangan farzand nomidan yozilgan she'r ekan. She'rda ba'zi qiyin so'zlar bor ekan. Mana shu so'zlarni ma'nolarini birgalikda o'rganib olamiz. Saroy o'sganin, saroy qurilganin, yuksalgan, qat ko'targan, qurilgan. Samo, osmon. Mana siz she'rda berilgan so'zlarning ma'nolari bilan ham tanishib oldingiz. Bu ma'nolarni bilish she'r mazmunini yanada chuqurroq tushunishga o'rgatadi. Keling, hozir sizlar bilan bir ajoyib o'yinni birgalikda o'ynaymiz. Bu bosh qotirma. Siz hozir mana ekranda ko'rib turgan bosh qotirmani birgalikda topamiz yashiringan so'zlarini. Diqqat qiling. Mamlakatimizda ishlab chiqarilayotgan mashinalar nomidan foydalanib, bosh qotirmani yetsangiz, yerosti yo'lining nomi kelib chiqadi. Mamlakatimizda xalqimiz uchun juda ham ko'p mashinalar ishlab chiqarilyapti, bolajonlar. Siz ularning nomini yoddan bilasiz. Men bunga ishonaman. Hozir men mana bu yerdagi birinchi ustunga yashiringan mashina nomini toping. Ekranda qaysi mashina rusumini ko'rayapsiz? Mana bu yerda yozilgan mashinalarni ismidan qaysi biri mana shu ustunga mos keladi? Topdingizmi? Siz buni juda ham tez topishingizga ishonaman. Qani siz aytgan javob bilan ekrandagi javoblarni solishtirib ko'raylikchi? Demak, birinchi ustunga qaysi mashina rusumi yashiringan so'zi? Matiz so'zi. Keling, tekshirib ko'ramiz. Har bir katakchaga harflar mos keldimi? Navbatdagi ustunga o'tamiz. Ekranda qaysi mashina rusumini ko'rayapsiz? Nexia dedingizmi? Qani tekshirib ko'ramiz. Demak, harflar soni mos keldi. 3-chi mashina rusumi nima ekan?
Lassetti-ya, bolajonlar. Qani, harflarni olib kelib joylashtiramiz. Buni ham to'g'ri topdik. 4-chi mashina rusmi? Nima ekan? Ha, Spark. Qani, buni ham joylashtirdik. Mana harflar soni o'zaro teng va so'nggi ekrandagi mashina rusmi bu Cobalt-da. Mana buni ham joylashtirdik. Mana siz bu topshiriqni a'lo darajada uddaladingiz va O'zbekiston nomli yer osti yo'lini ko'rib turibsiz. Demak, yashiringan so'z bu metro so'zi. Metroni ham juda ham ko'p yo'nalishlar bor. Bu yerda esa O'zbekiston yo'li haqida gap borgan ekan. Sizlarga bosh qotirma yoqdimi? Siz uni daftaringizga yozib olishga ulgurayapsizmi? Barakalla. Endi navbatdagi topshiriqqa o'tsak. Endi sizlar bilan she'r ustida savollarga javoblarni birgalikda topamiz. Men savollarni o'qiyman, siz esa unga berayotgan javoblaringizni o'z yaqinlaringizga aytib turasiz. O'z yaqinlaringiz sizni javoblaringizdan xursand bo'lib, rag'batlantirishlari mumkin. Savollar: she'rda Toshkentdagi qanday o'zgarishlar haqida aytilgan? Ha, javoblarni berib borayapsizmi? Barakalla. 2-savol. Siz yashaydigan joyda qanday o'zgarishlar bo'layapti? O'z yashab turgan joyingiz haqida so'zlab beringchi. Qat ko'targan qanday binolarni ko'rayapsiz? Barakalla bolajonlar. She'rda yana sizga ma'nodosh so'zlar ham bor ekan. Yangilik so'zi bu xushxabar ma'nosini bildirar ekan. Shahrim, diyorim, yurtim ma'nolarini bildirar ekan. Oq qasrlar so'zini uchratdingiz-a she'rda. Bu oq saroylar ma'nosini bildirar ekan. Keling bolajonlar, sayohatimizni yurtimiz bo'ylab yana davom ettiramiz. Yaqin o'rtada yana qanday yurtimizda o'zgarishlar bo'ldi? Shu kabi savollarga birgalikda javob topamiz. Mana siz ekranda vokzalni ko'rib turibsiz. She'rda ham mana shunday vokzal haqida yozilgan bolajonlar. Bu shimoliy vokzal. Xalqimizga xizmat qilib, ularni uzoqlarini yaqin qilayapti. Mana bu ekranda esa hozir Janubiy vokzalni ko'ryapsiz. Qarang, juda ham chiroyli, baland, osmonopar bu inshoat. Bu ham xalqimizga uzog'ini yaqin qilishda xizmat qilayapti. Vokzallar orqali turli manzillarga yetib borishmoqda xalqimiz. Nimani ko'ryapsiz? She'rda bu haqida ham ta'kidlangan edi. Elektrovoz, ya'ni bu elektr orqali harakatlanadi. Unda insonlar va turli xil og'ir yuklarni tashib, bu texnik vositalar insonlarga xizmat qilib kelmoqda. Nimani ko'ryapsiz? Siz hech sayohatga chiqqanmisiz o'z oila a'zolaringiz bilan? Ha, Samarqand shahrida yo'lga tushgan Afrosiyob tez yurar poyezdda bolajonlar. Juda ham buyuk qudratga ega. 1 soatda juda katta masofani bir nafasda bosib o'tadi. Nimani ko'ryapsiz yana? Ha, samolyot, ya'ni tayyorani ko'ryapsiz. O'zbekiston havo yo'llari. Bu orqali biz dunyoni istalgan yeriga juda ham kam vaqt oralig'ida borishimiz mumkin. Siz ham mana shular bilan, oila a'zolaringiz bilan mana shu vositalar yordamida sayohatga chiqishingizni maslahat berardim. Toshkent shahrida qat ko'targan Toshkent City'da qurilgan mehmonxonani ko'rayapsiz. Qarang, osmonopar, she'rda ta'kidlanganidek mana shunday buyuk baland inshootlar. Bular ham xalqimizni yaxshi kunlarida xizmat qilayapti. Mana shu mehmonxonani tungi ko'rinishi. Mana diqqat qiling bolajonlar, juda ham go'zal manzara. Vatanimizga tinchlik, mana shunday bayram shodiyonalar yarashadi. Mana bu esa Olmazor tumanida qurilgan
Olmazor City ni ko'rinishi. Qarang, bu yerda nimalar joylashgan. Juda ham baland binolar xalqimiz uchun xizmat qilmoqda. Mana ularni yana bir ko'rinishi. Va juda ham katta bir qurilish ishi xalqimizni, aholisini uy bilan ta'minlashga topshirildi. Bu Sergeli tumanida joylashgan mana shunday ko'p qavatli binolar. Va bu binolarda yashovchi bolajonlar, siz kabi tengdoshlaringiz uchun qurilgan yangi maktab. Bu maktab zamonaviy maktab, eng so'nggi jihozlar asosida qurib topshirilgan. Mana ekranda siz sport maydonchasi va mana shu maktabni ochilishida ishtirok etgan bolajonlarni ko'rib turibsiz. Jajji bolajonlar ham unutilgani yo'q. Ular uchun mana shunday ajoyib bog'cha foydalanishga topshirildi. Qarang ekranda qanday o'yingohlarni ko'rayapsiz bolajonlar. Rang-barang, bir-biridan ajoyib. Bularni hammasi mehnatsevar xalqimiz uchun qurilgan va ularga yaxshi kunlarida xizmat qilmoqda. Navbatdagi topshiriq bu mustaqil topshiriq. Diqqat qiling. She'rni ifodali o'qing. She'rda tasvirlangan shahar, binolar yoki mashinalar rasmini chizing. Mustaqil topshiriq sizlarga tushunarlimi? Unday bo'lsa, siz bu mustaqil topshiriqni o'zingiz mustaqil ravishda amalga oshirishingizga ishonaman. Bolajon hayajoni she'r orqali nimalarni bilib oldik? Bu haqida o'z yaqinlaringizga so'zlab bering. Mana darsimiz ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Sizlar bilan keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Xayr bolajonlar. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Hozir matematika darsi. Keling, matematika darsimizni birgalikda boshlasak. Darslikning 19-betida berilgan 6-masala va 7-misol sizga mustaqil vazifa sifatida topshirilgan edi. Bu vazifalarni mustaqil bajara oldingizmi? Ularni bajarishda qiyinchiliklarga duch kelmadingizmi? Keling, unday bo'lsa, hozir siz bajargan masala va misolni ekran bilan tekshirib olsak. 6-masalada qisqa shart berilgan va shu shart asosida masalani faqatgina yechimini hisoblash topshirilgan edi. Hammasi so'roq qo'yilgani uchun 39 va 4 sonlarning yig'indisi hisoblandi va bu 43 soniga teng ekan. Sizda ham shunday javob bormi? Barakalla. Hammasi bo'lib 43 ta stol bor ekan. 7-misolda esa ikki xonali va bir xonali sonlar ustida qo'shishga doir misollar berilgan ekan. 45 va 7 sonlarning yig'indisi 52 ga teng. 29 va 9 sonlarning yig'indisi esa 38 soniga teng. Sizda ham shu javoblar bormi? Unday bo'lsa, qolgan misollarni javoblarini ham tekshirib oling. O'z yaqinlaringiz sizga bu vazifani bajarishda, tekshirishda yordam berishlari mumkin. Endi navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. Bolajonlar, bugun sizlarga juda ham qiziqarli, mantiqiy topshiriqlar berilgan. Keling, unday bo'lsa, mana shu topshiriqlarni birgalikda bajarsak. Diqqat qiling. Ekranda nimalarni ko'ryapsiz? Savol matnini birgalikda o'qiymiz. Salim kubning har bir tomonlarini turli rangda bo'yadi. U necha xil rangdan foydalandi? Ekranda nimani ko'ryapsiz? Kubning. Kub qanday figura? Barakalla, kub fazoviy figura. Siz ekranda ko'rgan bu kubning nechta tomonlarini ko'ryapsiz? Ha, to'g'ri javobni eshitayapman. Ekranda siz kubning faqatgina 3ta tomonini ko'ryapsiz, lekin bu fazoviy figura bo'lgani uchun ham uning har bir tomonini qarama-qarshi tomonlari bor ekan. Unday bo'lsa, Salim bu kubni bo'yashda necha xil rangdan foydalanadi?
o'ylang. To'g'ri javoblarni eshitayapman. Agar siz Salim kubni bo'yashda 6 rangdan foydalanadi deb aytgan bo'lsangiz, to'g'ri topdingiz. Barakalla, mening dono o'quvchilarim. Navbatdagi topshiriq. Yana siz ekranda nimani ko'rayapsiz? Kubni ko'rayapsiz, bolajonlar. Bu kubda bizga 4 xil javob taqdim etilgan va mana shu kubni to'liq bo'lishi uchun qaysi qismi mos ekanligi haqida savol berilgan. Javoblarni ko'rib, kubga mos qismini toping. Uni topishda nimalarga ahamiyat berishingiz kerak? Ha, demak, kubning mana bu qismi, ya'ni uni ranglari, shakllari va eng yuqoridagi mana bu qismi ham rang va shakllari o'zaro nima bo'lish kerak? Bir-biriga mos bo'lishi kerak. Qaysi javobni to'g'ri deb topdingiz? Keling, unday bo'lsa, siz aytgan javob bilan ekrandagi javoblarni solishtirsak. Sizda ham shu javob bo'lganmidi? Barakalla. Demak, kubning mana shu yetmayotgan qismi D javobda berilgan ekan. Keling, hozir buni tekshirib ko'ramiz. Mana kub to'liq kubga aylandi. Uning shakllari, ranglari o'zaro mos keldi. Aziz bolajonlar, bugun sizlar bilan 29 va 6 ko'rinishdagi misollarni qo'shishni eng qulay usullarni o'rganamiz. Daftaringizni ochib, bugungi sanani qo'ying. O'tirish qoidalariga rioya qilib, ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling. Yangi mavzu ustida suhbatlashamiz. Men hozir sizlarga bolajonlar, qo'shishni qaysi usullar qulay degan savolimga siz biz qo'shishda 10 ga, 20 ga, 30 ga, 40 sonlarga va hokazo shu kabi sonlarga qo'shish biz uchun qulay degan javobni aytishingiz tabiiy. Nima uchun shunday? Buning uchun sizlar bilan keling, 1-sinfdagi bilimlarni takrorlab olamiz. Ekranda siz binafsha rang doirachalar va yashil rangdagi doirachalarni ko'rayapsiz. Bularni qo'sh uchun avvalo ularni tarkibini 10 ga to'ldirib olish qulay. 5 ta binafsha rang doiracha 10 ta bo'lishi uchun doirachalar 5 ta yashil doiracha kerak bo'ladi. Barakalla. 5 ta yashil doiracha kerak bo'ladi. Binafsha rang doirachalar 6 ta bo'lsa-chi? Yashil doirachalar 4 ta kerak bo'ladi. Binafsha rang doirachalar 7 ta bo'lsa, 3 ta yashil doiracha, 8 ta bo'lsa, 2 ta yashil doiracha. Ya'ni 10 ga to'ldirish uchun binafsha rang doirachalardan 9 ta bo'lsa, 1 ta yashil doiracha kerak bo'ladi. Mana biz 10 ga to'ldirish, sonni 10 ga to'ldirish tarkibini doirachalar misolida ko'rib chiqdik. Bu bizga nima uchun kerak? Mana shunday misollarni hisoblash uchun biz avvalo ularni 10 ga to'ldirib olishimiz zarur ekan, bolajonlar. Diqqat qiling. 29 va 6 sonlarning yig'indisini hisoblash. 29 soni 2 o'nlik va 9 birlikdan tashkil topgan. 9 birlikni 10 ga to'ldirish uchun bizga nechta doiracha kerak bo'ladi? Barakalla. Bitta doiracha kerak bo'ladi. Shuning uchun ham men 6 sonini 2 sonning yig'indisi shaklida 1 va 5 deb yozib oldim. Endi 9 birlikka 10 birlikni qo'shdim. 1 o'nlikni tashkil qilyapti. 2 o'nligimiz va 1 o'nligimiz 30 sonini tashkil qildi. Mana bu yerdagi 5 bilan javob yig'indi 35 ga teng. Demak, 29 va 6 sonlarning yig'indisi 35 soniga teng. Bu qulay usul bolajonlar. Keling, qolgan misollarni xuddi shu tartibda birgalikda yechamiz. 46 va 4 sonlarning yig'indisi. Qoidaga ko'ra birliklarga birliklar qo'shiladi. 6 birlik va 4 birlik birgalikda 1 o'nlikni tashkil qiladi. 4 o'nlik va 1 o'nlik 5 o'nlik, 5 o'nligimiz esa
Nechi soniga teng? 50 soniga teng. Sizda ham shu javob bo'ldimi? Navbatdagi misol 46 va 7 sonlarning yig'indisini hisoblash kerak. Keling, buning uchun 7 sonini 2 sonning yig'indisi ko'rinishida mana bunday ajratib olamiz. Va mana bu yerdagi son 6 bo'lgani uchun bizga 10 ga to'ldirib olish uchun 4 soni kerak bo'ladi. Shuning uchun ham 7 sonini 4 va 3 ko'rinishida ajratib oldim. 6 va 4 sonlari 1 10likni tashkil qiladi. 4 10lik va 1 10lik 5 10lik, ya'ni 50 ga teng. 50 va mana bu yerdagi 3 esa 53 sonini tashkil qilyapti. Mana bu misollarni o'zingiz mustaqil ravishda bir urinib hisoblab ko'ringchi. Keyin esa siz hisoblaganlaringiz bilan ekrandagi sonlarni solishtiramiz. Demak, men aytib turaman, siz esa hisoblaysiz. 58 va 2 sonlarning yig'indisi ekrandan tekshiring. Sizda ham shu javobmi? 60 ga teng ekan. 58 va 7 sonlarning yig'indisi esa nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? 8 soni. Buni to'ldirish uchun biz 7 ni 2 va 5 ning yig'indisi shaklida yozib oldik. 8 va 2 sonlari demak, 10likni tashkil qiladi. 5 10lik va 1 10lik 60. Mana bu yerdagi son bilan yig'indi 65 ga teng. Eng so'nggi misolni o'zingiz mustaqil yechib ko'ring. Hisoblayapsiz? Barakalla. Endi ekran bilan solishtiringchi. Sizda ham shu javob bo'ldimi? 67 va 5 sonlarning yig'indisichi? Ha, 2 son ko'rinishda yozilgan. Bu esa 72 ga teng. Mana biz qo'shning mana shunday qulay usulidan foydalanib yechishni o'rgandik. Endi shu kabi misollarni siz qiynalmay yechishingizga ishonaman. Navbatdagi topshiriq. 2-chi masala. Do'konga 59 ta 2 va 3 g'ildirakli velosiped olib kelindi. 3 g'ildirakli velosiped 29 ta bo'lsa, nechta 2 g'ildirakli velosiped olib kelingan? Masala nima haqida ekan? Barakalla, 2 g'ildirakli va 3 g'ildirakli velosipedlar haqida ekan. Nimalar ma'lum? Jami velosipedlar sonining 59 ta ekanligi ma'lum. 3 g'ildirakli velosipedning 29 ta ekanligi ma'lum. Nima noma'lum? 2 g'ildirakli velosipedning nechaga teng ekanligi noma'lum. Bu masala qanday hisoblanadi? Demak, jami velosipedlar soni 59 ta va bundan biz qanday hisoblaymiz? 3 g'ildirakli velosipedlar sonini nima dedingiz? Barakalla, ayirish orqali tekshirar ekanmiz. Keling, matndagi eng kerakli so'zlardan foydalanib, uni qisqa shartini birgalikda tuzib olsak. 3 g'ildirakli velosipedlar 29 ta, 2 g'ildirakli velosipedlar esa noma'lum, lekin jami velosipedlar soni 59 ga teng. Yechish 59 va 29 ni ayirmasi 30 ga teng. Demak, javob 2 g'ildirakli velosipedlar soni 30 ta olib kelingan. Yozishga ulgurayapsizmi? Unday bo'lsa, navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. Darslikda berilgan 3-chi misol. Amal ishoralarini tengliklar to'g'ri bo'ladigan qilib qo'ying. Topshiriq tushunarlimi? Eng avvalo amal ishoralarini nima ekanligini siz bilan yodimizga solib olsak. Nima degani amal ishoralari? Qanday amal ishoralarini bilasiz? Ha, siz qo'shish va ayirish amallarini bilaman deb aytgan bo'lsangiz, to'g'ri topdingiz. Demak, yashiringan mana bu katakchalar ichiga qo'shish va ayirishni belgilarini, ishoralarini mosini qo'yib, tenglikni to'g'ri ekanligini isbotlash kerak bo'ladi. Vazifa tushunarlimi? Keling, birgalikda birinchisini hisoblashdan boshlaymiz. 30
va 7 sonlarni berilgan. Qaysi amal ishorasi qo'yilganda natija 37 bo'ladi? Qo'shish amalimi? Ayirish amalimi? Ha, bolajonlar, siz buni qo'shish amali deb aytganingizga ishonaman. Demak, 30 va 7 sonlarning yig'indisi 37 ga teng. Navbatdagi misol 20 va 6 sonlarni 26 bo'lish kerak. Qaysi amal ishorasi yetishmayapti? Keling tekshirib ko'ramiz. Siz ham shu javobni aytganingizga ishonaman. 80 va 8 sonlari. Ular qachon 88 ga teng bo'ladi? Qaysi amalni qo'yganda? Barakalla qo'shish amalini qo'yganda yig'indi mana shunday tenglikka ega bo'ladi. 53 va 3 sonlarini ga qaysi amal ishorasini qo'yganimizda natija 50 bo'ladi. To'g'ri javoblarni ekran bilan solishtiring. Barakalla. Ayirish amalni qo'yganda 53 sonidan 3 sonini ayirganimizda natija 50 bo'ladi. Qolgan misollarni ham o'zingiz shu tarzda ishlab ko'ring. Va javoblarni ekran orqali tekshirib ko'ring. Biz birgalikda bu topshirig'ini ham uddaladik. Endi navbatdagi topshiriq. Bolajonlar, ekranda nimani ko'ryapsiz? Sizlar bilan hozir diqqatlarimizni yana ham jamlash uchun ajoyib hisob o'yinini o'ynaymiz. Diqqat qiling. Ekranda siz berilgan yassi shakllar va ular ustida noma'lum sonlar va yig'indini ko'rib turibsiz. Demak, biz mana shu noma'lum ustiga shunday sonlarni qo'yib, hisoblashni amalga oshirganimizda, ular qatorlar bo'yicha xuddi shu natijaga, ustunlar bo'yicha esa mana bu natijaga ega bo'lish kerak. Qaysi ikki sonning yig'indisi 4 ga teng? O'ylang. Hisoblayapsizmi? To'g'ri javoblarni eshitayapman. Keling, buni ekran orqali tekshiramiz. Demak, birinchi yashiringan son 3 soni ekan. 3 soniga qaysi sonni qo'shganimizda natija 4 bo'ladi. Buni juda ham tez topdingiz. Bu son 1 ga teng. Qatorlar bo'yicha 3 va 1 sonning yig'indisi 4 ga teng. Endi ustun usulida bu tomonni ham hisoblab ko'ramiz. 3 soniga qaysi sonni qo'shganingizda natija 5 ga teng bo'ladi? Ha. Barakalla. 2 sonni qo'yganimizda natija 5 ga teng bo'ladi. Endi esa mana bu yerdagi noma'lum yashiringan sonni toping. Sizda ham shu javob bormi? Ha. Demak, tekshirib ko'ramiz. Qatorlar sonining yig'indisi 3 va 1 sonning yig'indisi 4 ga teng, 3 va 2 sonlarning yig'indisi 5 ga, 1 va 4 sonlarning yig'indisi 5 ga, 2 va 4 sonlarning yig'indisi 6 ga teng ekan. Ajoyib hisob o'yini sizga yoqdimi? Yana shunday topshiriq bo'lsa, uni bajara olasizmi? Unday bo'lsa, bu topshiriq sizlar uchun mustaqil topshiriq sifatida berilayapti. Diqqat qiling. Qanday sonlar yashiringanini o'ylab ko'ring. Qaysi ikki sonning yig'indisi 11 ga teng? Ha. Keling, bu borada men sizga yordam beraman. Mana bu son agar 7 bo'lsa-chi? Mana bu sonni ham topishda yordam beraman. Bu son 6. Qolganini o'zingiz hisoblab daftaringizga yozib boring. E'tiboringizni 4-chi masalaga qarating. Ikkita kesma chizing. Birining uzunligi 8 cm, ikkinchisi undan 3 cm uzun bo'lsin. Ikkinchi kesmaning uzunligi qancha? 4-chi masala matni tushunarlimi? Keling, bu masalani har bir topshirig'ini o'qib birgalikda bajaramiz. Demak, ikkita kesma chizing. Eng avvalo birinchi kesmani chizishdan boshlaymiz. Chizg'ich va qalamlaringiz tayyormi? Birinchi kesmaning uzunligi 8 cm. Mana 8 cm-ga teng bo'lgan kesma chizildi. Ikki chetlari chegaralangan.
8 santimetr. Endi navbatdagi bosqichga o'tamiz. Ikkinchisi undan 3 santimetr uzun bo'lsin. Bu 8 bo'lsa, ikkinchi kesma nechaga teng? Buni qanday hisoblaysiz? Mana 8 santimetrli va bunga qaraganda 3 santimetr bo'lgani uchun bu yana 3 santimetr davom etayapti. Demak, bu kesmaning uzunligi noma'lum, lekin bunga qaraganda 3 santimetr uzun ekanligi ma'lum. Bu qanday hisoblanadi? 8 va 3 sonlarini yig'indisini hisoblash orqali. Demak, yechish 8 va 3 sonlarining yig'indisi 11 santimetrga teng. Demak, ikkinchi kesmaning uzunligi 11 santimetrga teng ekan. Diqqat qiling. E'tiboringizni 5-chi misolga qarating. Nimalarni ko'ryapsiz? Ha, uzunlik o'lchov birliklariga mos bo'lgan misollarni ko'ryapsiz. Bu misollarni hisoblashni siz bilasiz-a, bolajonlar? Unday bo'lsa, qani hisoblash ishini birgalikda boshlaymiz. 40 cm va 20 cm nechiga teng? To'g'ri javoblarni eshitayapman. Ekran bilan solishtiring. Sizda ham shu javob borligiga ishonaman. 20 desimetr va 20 desimetrning yig'indisi 40 desimetrga teng. 50 desimetr va 10 desimetrning ayirmasi esa nechaga teng? 40 desimetrga 70 santimetr 30 santimetrning yig'indisi 40 santimetrga teng. Sizda ham mana shunday javoblar bor deb umid qilaman. Navbatdagi topshiriq bu mustaqil topshiriq ekan. Darslikning 20-betida berilgan 6-chi masala va 7-chi misol sizlarga mustaqil topshiriq qilib beriladi. 6-chi masala matni bilan tanishamiz. Issiqxonada 39 ta atirgul ochilgan edi. Kechga borib yana 6 ta atirgul ochildi. Issiqxonada hammasi bo'lib nechta atirgul ochilgan? Men masala matnini o'qishim bilan siz uni qanday hisoblash kerak ekanligini topdingiz. Ha, barakalla. 7-chi misol 2 xonali va 1 xonali sonlar ustida qo'shish va ayirishga teng bo'lgan misollar ekan. Bugungi darsimizda siz nimalarni o'rgandik? Qaysi qoidalarni yodimizga soldik? Darslarga yoqdimi? Shunday qilib, darsimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Sizlar bilan keyingi darslarda sog'-omonlikda ko'rishguncha xayr bolajonlar. Здравствуйте, мои юные друзья! Я рада вас видеть на уроке русского языка. Вы любите преодолевать трудности? Поднимите руки, кто уверен, что справится со всеми трудностями. Ну-ка, подняли? Молодцы! Трудности всегда преодолеваются, если человек все делает с хорошим настроением и с хорошими мыслями. А у вас хорошее настроение? Давайте послушаем себя. Какое настроение у нас сейчас? Послушали? Отличное! Позволит ли наше настроение преодолеть все трудности на нашем уроке?
Посмотрим. Отгадаем загадку. Слушайте внимательно. В снежном поле по дороге мчится конь мой одноногий и на много-много лет оставляет черный след. Подумали? Ручка, вы правильно угадали. А теперь задайте вопрос на русском языке, а я вам скажу на узбекском. Ручка каерда? Правильно, где ручка? Ручка в пенале. Мы это проходили на прошлых уроках. Следующая загадка. Палочка волшебная есть у меня, друзья. Палочкою этой могу построить я башню, дом и самолет и большущий пароход. Как можно построить одной палочкой столько предметов? Правильно, это карандаш. А вы видите еще и линейку. Скажите мне на русском языке. Калам ва чизгыч каерда? Линейка и карандаш на столе. Вы правильно ответили. Отгадывайте следующую загадку. Стоит чудесная скамья. На ней уселись ты и я. Скамья ведет обеих нас из года в год, из класса в класс. Подумали? Проверяйте ответ. Правильно, это парта. Задаем вопрос парте. Парта каерда. Где парта? Отвечаем. Парта на полу. Вы правильно ответили на вопрос. Еще раз повторите за мной. Где парта? Парта на полу. Отгадываем следующую загадку. Хоть не шляпа, а с полями, не цветок, а с корешком, разговаривает с нами терпеливым языком. Отгадали? Правильно, книжка. А теперь задаем вопрос. Китап каерда? Где книга? Отвечаем. Книга на столе. Повторите за мной. Правильно. Следующая загадка. По черному белым пишут то и дело. Потрут тряпицы, чиста страница. Подумали? Мы это используем на уроках. И есть это у нас в классе. Вы угадали? Это доска. Белый камушек растаял, на доске следы оставил. Вы уже догадались. Это мел. Бор каерда? Задаем вопрос на русском языке. Где мел? Отвечаем. Мел на доске. Правильно. Продолжаем дальше. Листы у нее белые-белые, они не падают с веток. На них я ошибки делаю среди полосок и клеток. Догадались? Вы правильно ответили. Тетрадь. Задаем вопрос. Правильно. Где тетрадь? Тетрадь на столе. Повторите за мной. Вы хорошо за мной повторяете. Молодцы. Повторим наши слова, которые мы изучали на прошлом уроке. Мы видим точилка, ручка, линейка, тетрадь, краски, рядом еще и кисточка, рюкзак, резинка, пенал, карандаш. Правильно. А как мы можем сказать их всех вместе собрав? Это учебные принадлежности, которые мы используем на уроках. Мы сегодня познакомимся с буквой и звуком «э». Продолжаем отвечать на загадки?
Мы хотели ехать прямо. Посреди дороги яма. И дорожный оператор шлет нам в помощь экскаватор. Экскаватор нужен для строительства. Слово «экскаватор» начинается с буквы «Э». Буква «Э» – большая и маленькая. Букву мы пишем и видим. Запомнили? Повторите за мной. Букву мы пишем и видим. А какие слова у нас еще есть на букву «Э»? Посмотрите. Кого вы видите? Это птица Эмму. А хотите вы про нее послушать небольшой рассказ и про букву «Э»? Буквы знает страус Эмму. Может он прочесть письмо? Буква «Э» читает Эмму. Эмму любит эскимо. Я про страуса, про Эмму написал бы вам поэму, но никак я не пойму, Эмму он или Эмму. А что мы теперь заметили? Еще одно слово «эскимо». Это холодное лакомство, которое мы едим летом. Эскимо тоже начинается с буквы «Э». Мы не только букву должны запомнить, но мы должны запомнить и звук «Э». Звуки мы слышим и произносим. Какие мы знаем звуки? У нас есть гласные звуки и согласные звуки. Гласные звуки – когда мы слышим гласный звук, мы слышим только голос. А какие мы гласные звуки знаем? А, О, У. И у нас добавился звук Э. О согласных звуках у нас еще совсем мало, только один звук Т. Запомнили, ребятки? Работа по учебнику. Давайте поработаем по учебнику. Читаем вместе. Большая «э», маленькая «э». «Э» прописная. Экскаватор. «Э», «э», «э». «Это», «это», «эту», «этот». Успеваете читать? А та, о то, у ту, тот, тут. Давайте разберем этот рисунок, но я его покажу вам чуть ярче. Это что мы видим? Ручка. Она одна. В единственном числе. Это ручки. Это во множественном числе. Смотрим дальше. Что мы видим? Книга. Читаем. Это книга. Это одна. А когда их много, это книги. Слово «книга» изменили на слово «книги». Это карандаш, а это карандаши. Один и много. Повторите еще раз за мной. Ручка, ручки. Книга, книги. Карандаш, карандаши. Откройте теперь тетрадочки. Напишем заглавную и строчную букву «Э». Обратите внимание, это печатная, а это письменная буква «Э». Напишем ее. Теперь напишем заглавную букву «Э». Не забывайте наклонять букву, отрываем
и напишем. Заполните строчку. Продолжаем. А знаете ли вы, что такое эхо? Проявляет себя эхо таким образом, что повторяет звуки, голоса, слова. В том месте, где существует эхо, любое произнесенное слово повторяется с небольшой задержкой. В горах и в лесу звуки могут быть повторены не один, а множество раз. Хотите вы послушать? Слушаем внимательно. Интересно было прослушать про эхо, а слово «эхо» тоже начинается с буквы «э». Напишем слова прописными буквами. Мы здесь видим на доске печатные буквами, да, написаны слова «это», «это», «эту», «этот», а мы напишем прописными. Внимание на доску. Не забывайте наклонять. Пишем. Не отрывая руки, напишем букву Т. Соединяем букву О. Следующее слово – это. Не забывайте наклоном писать. Э. Не отрывая руки. Запятая. Эту. Эту. И последнее слово – этот. Ставим точку. Молодцы, ребята. У вас хорошо получается. Посмотрите на картинке. Мы здесь опять видим героев. Кота, кролика, королеву и Алису. А у кого часы? У кота? Нет. У королевы? Нет. У Алисы? Тоже нет. Мы видим часы у кролика. Смотрим дальше. Давайте повторим наши слова в единственном числе и во множественном числе. Это резинка. Это резинки. Это линейка.
Это линейки. Еще раз повторяем. Резинка, резинки, линейка, линейки. Видим пенал. Здесь он один, а здесь их много. Это пенал. Это пеналы. Это тетрадь. Это тетради. Повторяем еще раз. Пенал, пеналы, тетрадь, тетради. Мальчика мы видим. И мальчиков, их много. Это мальчик. Это мальчики. Это девочка. Это девочки. Повторяем. Мальчик, мальчики. Девочка, девочки. У вас хорошо получается. Это парта. Когда много, это парты. Это стол. Это столы. Парта, парты. Успеваете повторять? Стол, столы. Это точилка. Это точилки. Это рюкзак. Это рюкзаки. Повторите. Правильно. Подведем итог урока. На этом уроке мы познакомились с буквой и звуком «э». Узнали, что такое эхо. И научились говорить слова во множественном числе. Один и много. Родители, помогите написать задание, которое вы должны выполнять самостоятельно. Прописать и прочитать слова на букву «э» на странице 15. Записали? Молодцы! До свидания, мои юные друзья! До встречи на следующем уроке!